Салам, достар, шу видеомыз оркали қайзғоқа қаршы войсталар. Қайзғоқлар қандай пайда болады ва шу кабы көпла мавзуларны көріп отамыз. Болмаса, бошладик. Қайзғоқ бутун дүния одамлар ең көп дүч келадиган косметик моммолардан бирадир. Соч қайзғоқланышы алоқида касалик эмас. Аксинча организмдаги айрым бузулишлар оқибатида ҳисобланади. Агар бузулишлар тузатилса, моммолар ўз-ўзидан йўқолади. Қайзғоқлар пайда бўлишининг бир нечта сабаблари бор. Шулардан бири сочларни бўяш. Қайзғоқ сочларни бўягандан 3-4 кун ўтиб пайда бўла бошлаши мумкин. Қоида тариқасида унга терининг қичиши ва қизариши ҳамроҳлик қилади. Одатда бундай ҳолат 2 ҳафтагача давом этади ва ўз-ўзидан бартараф бўлади. Аммо доимий равишда сочларни бўяшга мурожаат қилинадиган бўлса, охир-оқибат барчаси аллергия ва сурункали яллиғланиш билан тугаши мумкин. Бо'yoq tanlashda uning sifatiga va qarshi ko'rsatmalarga e'tibor berish kerak. Ikkinchi sababi noto'g'ri shampundan foydalanish. Odatda shampun soch turiga mos kelmasa, qichishish va qipiqlanish darhol o'zini namoyon etadi. Bu holda shampunning tarkibida sulfat va parabenlar bo'lmagan turiga afzallik berish kerak. Uchinchi sababimiz oshqozon-ichak trakti bilan muammolar. Agar bunday muammolar hattoki vaqt-vaqt bilan bezovta qiladigan bo'lsa ham, sog'lom teri haqida orzu qilmasa ham bo'ladi. 4-inchisi zararli uglevodlar. Tortlar, shokoladlar, konfet, pirojno kabi shirinliklar iste'mol qilish va sochning yog'ligi oshishi fonida qayzoq hosil bo'lish o'rtasidagi bog'liqlik allaqachon isbotlangan. Barchasi yengil uglevodlar, yog' ishlab chiqaruvchi bezlarning faoliyatini rag'batlantirish bilan tushuntiriladi. Bu holda qayzoqdan qutulish uchun yengil uglevodlar tanovul qilishni cheklash maqsadga muvofiq bo'ladi. Qayzoqlarni uy sharoitida yetkazish uchun bir nechta samarali yo'llarni tayyorlab qo'yganman va bundan yoqqanini o'zingizga tanlab olishingiz mumkin. Bo'lmasa, boshladik. Birinchi usulimiz zaytun moyi yordamida. Zaytun moyining asosiy foydasi terining quruq joylarini namlashi va shu tariqa qipiqlanishni oldini olishidadir. Bunga qo'shimcha ravishda moy qayzoqlarni bir-biriga yopishtirib qo'yadi. Bu esa ularning to'kilishini qiyinlashtiradi. Zaytun moyi retsepti quyidagicha. Har kuni yotishdan oldin bosh terisiga illiq zaytun moyi surtiladi. Bosh biron bir turdagi paket bilan o'raladi. Bu choyshablarni iflos qilmaslik uchun kerak. Ertasi kuni ertalab bosh yumshoq shampun bilan yuvib tashlanadi. Ikkinchi usulimiz iste'mol sodasi yordamida. Qayzoq bilan kurashishning yana bir arzon usuli hisoblanadi. Soda zamburug'ga qarshi vositadir. Uning kichik tuzilmasi sochlarda o'rnashib qolgan teri tangachalarini ham tozalash imkonini beradi. Qo'llanilish uslubi quyidagicha. Oddiy shampunning 1 martalik miqdoriga 1 choy qoshiq iste'mol sodasi qo'shilib, odatdagidek soch yuviladi. Soda shuningdek o'lik teri hujayralarini yo'qotishga yordam beradi. Bu yog' muvozanatini tiklashga olib keladi. 3-inchi usulimiz limon sharbati orqali. Qayzoq paydo bo'lishining yana bir sababi boshning sochli qismi terisida kislota muvozanatining buzilishi hisoblanadi. Limon sharbati terining normal kislotaligini tiklaydi. Bu esa muammolarning yo'qolishiga olib keladi. Buning retsepti quyidagicha: 1 qism limon sharbati va 5 qism kokos moyi aralashtiriladi. Aralashma bosh terisiga surtiladi va 30 daqiqa qoldiriladi. So'ng suv bilan chayiladi va sochlar shampun bilan yuvib tashlanadi. 4-inchi usulimiz xina yordamida. Xina ko'plab kasalliklar davolash uchun ishlatiladi. Sochlarning qayzoqlanishi bundan istisno emas. Darhaqiqat bu usul muammo kuzatilishining dastlabki bosqichlarida zamburug'larga minimal ta'sir ko'rsatishi yetarli bo'lganda samarali bo'ladi. Xina konditsioner sifatida ta'sir ko'rsatadi va sochlarning yog'ligini kamaytiradi. Buning retsepti esa quyidagicha: kichikroq idishga 1 choy qoshiq xina solinadi, shuncha miqdorda quruq choy, limon sharbati va soch uchun yog' qo'shiladi. Aralashma bosh terisiga qo'llaniladi, so'ng yumshoq shampun bilan yuvib tashlanadi. Shuni yodda tutingki, xina quritilgan barglardan tashkil topgan bo'yoqdir. Soch rangini o'zgartirmaslik uchun rangsiz xinadan foydalanish kerak bo'ladi. 5-inchi usulimiz rayhon barglari yordamida. Rayhondan qadimgi zamonlardan buyon dunyoda dorivor o'simliklar sifatida foydalanib kelmoqda. Undan sochlarning salomatligi uchun foydalansa ham bo'ladi. Buning retsepti quyidagicha:
rayhon barglari va emblika kukuni aralashtiriladi. Bu masalliqlarni juda ham mayda bo'lgunicha ezib aralashtiriladi. Mahsulot bosh terisiga surtiladi va yarim soat ushlab turiladi. Yarim soat ushlab turilgandan so'ng iliq suv bilan yuvib tashlash mumkin. Videomiz nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.